do'stlarim, men sizlar bilan hamdulillah mars ustida ekanman. Xudo xohlasa bugun sizlarga telefon narxlari va kompyuter narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya bo'ling va like bosib qo'yishni unutmang. Endi bo'lsa biz videoni boshladik. Salom do'stlarim, men sizlar bilan hamdulillah mars ustida ekanman. Xudo xohlasa bugun sizlarga telefon narxlari va kompyuter narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya bo'ling va like bosib qo'yishni unutmang. Endi bo'lsa biz videoni boshladik. Mana do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin. Redmi 7 332 GB telefon 10.490 rubl ekan. Mana orqa pozitsiyalarni ko'rishlaringiz mumkin. Chiroyli telefon. Rabochiy. Samsung 40 17.500 rubl. Telefon kodlangan ekan. Ko'pda. Mana iPhone S 6 24.990 rubl telefon. Xiaomi Redmi Note 7 ishlaring mumkin. Mana telefon. Uchiga ekan. Narxi 2.990 rubl, 3.000 rubl ekan. Mana narxlarini ko'rishlaringiz mumkin. Kamera 48 megapiksel, oldi kamera 5. Mana telefon, orqa fonlarini ko'rsatishimiz mumkin. Mana orqa fonda nimalarni ko'rsatishimiz mumkin sizlar uchun. Bari bu yerdagilar rabochiy telefon. Ana oddiy telefonlar, eng asosiy Nokia 280, adashmasam shunday telefon. Mana chalinkalar, bu yerlarda hozir sizlarga yana kompyuterlar narxlari, xudo xohlasa televizorlar narxlarini ko'rsataman. Mana gitaraga qiziquvchi muxlislarimiz bo'lsa, gitaralar qorasi 3.990 rubl. Mana bu gitaramizning narxi 3.190 rubl ekan. Mana pianinolar, mana televizorlar. Ularning narxlari mana 3.990 rubl ekan. Mana xohlasa hozir kompyuterlarning narxlarini ham ko'rsatib o'taman.
yo'llarda yo'g'igan kompyuterlar. Mana Samsung Galaxy 10Y telefon. Qayerda ishlangan? Ko'rishlari mumkin. Xiaomi. Xiaomi telefonimiz narxi 8000. Narxi 8190 rubl ekan. Мен планы рассылаю, что мы будем продавать. Наши контакты есть, вас не будем добавить еще. Надо продавать остаток. Мен помогчу телефон. Xiaomi Redmi Note 8 32 гигабайт. 3990 рубл ekan. Mana arka fonda telefonni. Juda qulay, kameralar ham zo'r ishlangan. Hozir настройкасын келіп көрсетамыз. Juda zo'r telefon, faqat buni oqidan olmoqchiman men. Oq uchukda ham chiroyli ishlangan. Здравствуйте. Давайте телефон вместе выберем. Есть вот пожелание предпочтение? У нас Nokia есть, да, сейчас продаются. Но есть более современные смартфоны. Это вот вы правильно смотрели, компания Xiaomi Redmi выпускает. Ну, например, 8 Pro. Он очень быстрый смартфон, у него 6 гигабайт оперативной памяти, он вместо приложения быстро включается. У него отличная камера, 64 мегапикселя. То есть любые фотографии можете делать, они будут прекрасного качества. На таком большом экране, тут 16 миллионов цветов, эти фотографии смотреть одно удовольствие. То есть вот, и стоит он доступен. 16 тысяч, а для сравнения Samsung с такими характеристиками 25 тысяч стоит. Huawei там 22 тысячи. Один из лучших компаний Xiaomi смартфонов. Ну и не только Xiaomi, вообще полностью продается. Вот сфотографируют, посмотрите, вот это, вот это. Вот. Оп. Уж камера отличная, может, я фотографии делал сегодня. Чинки. Классный. Мы начнем я мусорарий не чем труп. Вот мы сначала вам сделаем у нас. Что за урочный мне? Вот мы. Kengash bo'lmoqchi bo'lgan telefonim oxidan yigirib meni boya ko'rsatib o'tganimdek o'zim topolmayapman hozir. Seni ko'rganimda bor edi. Yoqqan telefon, mana mamma telefon bo'lyapti hozir yana. Redmi 7
Ana saat basalarının 2 uçlarının gün sizlere 289 taştı 400 rubul bonus Kıber adayken çevirme Mana haliga aytgan telefonim, olmoqchi bo'lgan telefonim. Juda klassik darajada, xo'p, juda chiroyli ishlangan arqa fonlar. Faqat telefon uchiga ekan. Mana telefon ko'rsatayapti. Juda chiroyli. Klassik darajada. Nimalarni ko'rsatib o'tmoqchi edim. Kompyuterlar, kompyuter narxlarini tanishtirib o'tmoqchi edim. Mana kompyuterlar narxlari ko'rishingiz mumkin. Bu kompyuterimiz narxi 5999 rubl ekan. Mana bu kompyuterimizning narxi 39900 rubl ekan. Mana nimalarni ko'rsatishim mumkin sizlarga. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Tog'lasa kommentariyada yozib qoldirsalaring, qanday videolar sizlarga qiziq bo'lishini xohlasa olishga harakat qilamiz. Mana bu televizorning narxi 16490 rubl ekan.